Lada Vesta Cross avtomobiliga orqala bo'yini tonirovka qilib ve Magicar 906 modelini ustanovka qildik. Ko'pchilik ustalarni boshini qotirgan ve signalizatsiya qo'yishga boshida chiqqanda azgina vaqt ko'p sarflangan avtomobillardan bittasi hisoblanadi. Azgina boshqa o'zimizni vatanda ishlab chiqarilayotgan avtomobillardan farqi bor. Elektronika sistemasida ham shuning uchun boshqa avtomobillarga nisbatan ko'proq vaqt ketyapti. Boshida endi xudo xolisa ancha o'zlashtirib tezroq qo'yib berishga harakat qilamiz. Hop, tonirovkani sifati bilan azgina ko'rishib tanishib chiqamiz. Oynani ko'taradigan davochikli ham ustanovka qilingan. Hozir Magicar haqida ham ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. O'zi bu avtomobilga signalizatsiya qo'yishdan maqsad o'zlaridagi zavodskoy chiqqan pultlar yo'qolib qolgan, bitta kalitlari qolgan. Bu avtomobilda bitta kalit qolganda ochganda faqatgina bitta eshikni ochar ekan, общий синтезамni ko'tarib bermas ekan. O'shanga sal noqulay bo'yapti. Deb olib keluvdilar mashinani, bizi Magicar 906 modelini originaldan o'rnatib berdik. Barchaga tavsiya qilamiz. Yaxshi signalizatsiya, xudo xolisi ishlashlari yaxshi. Xo'p, endi yopganda va zavod qilganda qanaqa ishlashini ko'rsatib beramiz. Ko'rib turganingizdek, mana birinchi knopkasi qulupni yopish holati va ochishi, bagajni ochishi. Endi bunda bagaj knopkali bo'lganligi uchun bagajga bunga ulanmagan va 4-chi knopka avtomobilni zavod qilish knopkasi. Ha, birinchi knopkani bir marta bosib qo'yamiz. Ahamiyat beramizki, ko'p signalizatsiya, Magicar signalizatsiyasini ishlatadiganlar, aksariyat insonlar birinchi knopkani ushlab turishadi. Bu knopkani ushlab turib emas, bir dona bosib qo'yib yuborsangiz bo'ldi. O'shanda o'zi reagirovat qilib avtomobilga yopish signali boradi va avtomobilning sentr zamoklarini yopadi. Yopgandan keyin bitta-bitta oynalarni ko'taradi. Uchinchi oyna, to'rtinchi oyna. Bu avtomobilda bagaj qismi pult yo'qolganligi hisobiga o'zi sentr zamokdan qulplaganda yopilmayotdi. Endi shu signalizatsiyadan yopilganda bagaj knopkasi ishlamaydi. Mana bu knopkasi bo'ladi. Bosilyapti, ko'rayotgan bo'lsangiz. Hozir ochilmayapti. Ana endi bizi signalizatsiyadan ochib, keyin bagajni ochib ko'rsamiz. Mana signalizatsiyadan ochildi. Endi knopkasini bossak, bagaj qismi ham ochildi. Şu yapkende tek blokirovka bo'lishligi uchun shunaqa sistema ham qilib ulab olganmiz. Yapkanimizdan keyin knopkani bossak ochilmaydi. Ana endi zavod qilishini. O'zimizni, ya'ni o'zimizda ishlab chiqariladigan, O'zbekistonda ishlab chiqariladigan mexanik avtomobillarga ham skorost datchik degan narsa bo'ladi. Ya'ni skorostda turganda yurib ketmasligi uchun qo'yiladigan narsa hisoblanadi. Ana o'shanaqa narsalarni ham bu mexanika bo'lganligi uchun sinfga qilganmiz. Iloji bo'lsa hozir ichkariga o'tirib tushuntirib ko'rsatib beramiz. Xo'p. Ana endi 4-chi knopkani ushlab turamiz. Signalizatsiya ovozi chiqaradi va qo'yib yuborganingizdan keyin avtomobilni zajiganasi yonib zavod bo'lishi kerak. Avtomobil zavod bo'ldi. Va Magicar'ga xabar geladi, ya'ni shu zavod bo'lganligi to'g'risida yonidan tutunni rasmi chiqib, pastida mana timer vaqt ketadi. 9 minut 40 sekunddan keyin o'zi avtomatik o'chadi. Agar pultdan o'chirmoqchi bo'lsangiz, yana 4-chi knopkani ushlab turasizlar. O'zi o'chadi. Xo'p, endi skorost datchik haqida ozgina ma'lumot beramiz. Mexanik avtomobillarga
qo'yish kerak. Yo'masam skorskga qo'yganda avtomobil yurib ketish ehtimoli bo'ladi. Hozir birinchi skorskga qo'ydik. Ana endi biz pultdan zavod qilamiz. Marotaba harakat qiladi. Agar nobodo avtomobilingiz skorsda qolib ketgan bo'lsa, agar 3 martadan keyin zavod qilmasa to'xtaydi. Mana o'sh sizajigan 2-chi martadagi harakat bo'ldi. Men 2-chi skorsga oldim mashinani. Deyarli barcha skorsga qo'ysangiz, avtomobil zavod bo'lmaydi. Lekin bu narsaga ustalar 100% yurib ketmaydi deb garantiya berishlari xato bo'ladi. Chunki avtomobilni zavod qilmoqchi bo'lgan inson albatta xalastoyga, ya'ni xalastoy xotga qoldirib ketishlarini tavsiya qilamiz. Tekshirib ko'ryapmiz. Shu paytgacha bizani tajribada avtomobillar yurib ketmagan, lekin skor datchik qo'yilgan avtomobillar yurib ketmagan, lekin boshqa joylarda o'rnatilganda yurib ketganligini eshitganmiz. Shuning uchun biz oldindan tekshirib beryapmiz. Mana 3 marta harakat qildi. Ana endi biz xalastoy qildik va yana pejerdan zavod qilishga harakat qilamiz. Xalastoyda turibdi. Avtomobil xalastoy bo'lganda zavod bo'ladi. O'zbekistonda mana shunaqa inomarka yoki yangi chiqqan avtomobillarni haydovchilari, vatandoshlar, akalar, agar avtomobilingizga signalizatsiya qo'ydirishga kelayotgan bo'lsangiz, qo'ysa bo'larmikan, qanday bo'lar ekan, buzilib qolmasmikan degan fikrga borayotgan bo'lsangiz, bexijolat bizani ustaxonaga tashrif buyurishingiz mumkin. Aloqaga chiqib, vaqtini kelishib, olib kelsangiz, avtomobilingizni topshirsangiz, xudo xolisa, mana shunaqa chiroyli qilib ustunovka qilib beramiz. Endi men Lada servisni yomonlamoqchi emasman, yoki ularni qanaqadir noto'g'ri yoki boshqa narsa degan fikrga bormoqchi emasman. Faqatgina bu avtomobilning egasi ham, ya'ni haydovchisi Lada servisga borganlarida mejgar qo'yib bo'lmaydi degan fikrni bildirishgan ekan va o'zligida qanaqadir nomini eslab qola olmadim. Qanaqadir signalizatsiyani etishgan ekan, narxi juda ham qimmatli qilibdi. Shuni hisobiga akamiz bizani yo'qlab ketdilar va biz bu akamizga shuni tavsiya qilib, mejgar signalizatsiyasini qanday ishlash kerak bo'lsa, ana shunday ishlattirib, o'rnatib berdik, alhamdulillah. Kelsangiz, sizlarga ham chiroyli qilib ustunovka qilib beramiz. E'tibor uchun rahmat. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. Ha, aytgancha, ozgina shu signalizatsiya haqida vatandoshlarga, qiziquvchilarga ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Ko'pdan beri bu narsani o'zi plan qilgan edik. Xo'p, mejgar ishlatadigan odamlar ko'pchiligida qanaqa narsa chiqib qoladi. Mana ahamiyat bergan bo'lsangiz, mashinaning ustida ZZZ. Bu special rejim ruschasiga bo'ladi. Inglizchasi Z funksiya. Bu holatda avtomobil zavod bo'lmaydi va avtomobilga u kim ursa, tepsa, qanaqadir xatti harakatlar bo'lsa avtomobil atrofida, bu qabul qilmaydi, pejer qabul qilmaydi. Bu special rejim bo'lganligi uchun bunda zavod qila olmaysizlar. Bu funksiyadan chiqarib yuborish uchun ko'pchiligiga yetib borishligi uchun bir to'la videoda aytib o'tyapmiz. Birinchi knopka, ya'ni yopadigan knopka bilan va bagaj ochadigan knopkani ikkalasini birdaniga bitta bosib qo'yaverasizlar, ushlab turmaysizlar. Bitta bosib qo'yaversangiz, spiyashli rejimdan chiqadi. Mejgar qanaqa ishlash kerak bo'lsa, xuddi shunaqa ishlaydi. Endi yana bitta funksiyasi bor. Ko'pchilik telefon qilib, aka, ovozi chiqmay qolyapti va hokazo va hokazo degan narsalarni bildirishadi. Ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, burchakda karnayni rasmi turibdi. Karnayni rasmi agar yo'q bo'lsa, bilingki, sizni signalizatsiyangiz bezuk funksiyasiga tushib qolgan bo'ladi. Bezukka mana 1 bilan 2 ni bosganda tushadi, ya'ni karnak yo'qoladi, ovozsiz ochadi, ovozsiz yopadi. Bunda sizga xabar keladi. Bunda siz pultdan avtomobilingizni zavod qila olasiz. Bu ovozini chiqarish uchun bu aynan shu mehmondorchilikka borsangiz yoki boshqa hashamlarga borsangiz
Ana o'shanda ovozini o'chirib qo'ysangiz, yon atrofingizdagilarga halal bermaydi. Buni yana o'z holatiga qaytarish uchun yana bir bilan ikkini, ya'ni yopadigan va ochadigan knopkani birdaniga bitta bosib qo'yib yuborsangiz, yana o'sha ovoz chiqadigan holatiga o'tadi. Mana karnak paydo bo'ldi, bu degani bo'ldi. Endi ovozli ishlaydi. Yana eng ko'pchilikda uchraydigan holat, bizani ko'pchilik telefon qilib chaqiradi, "Aka, mashinam yopilib qoldi, pejirim ichkarida qolib ketdi, o'zidan o'zi quflanib qoldi" degan gaplar bo'ladi. Ana o'shanda mana bu funksiyada asnanoy quflanib qoladi. Ya'ni passiv degan funksiya bor, PSV. Mana shu yozuv paydo bo'lib qolsa, bilingki, mashinangizni o'tirib zavat qilasizmi yoki tushasizmi, cho'nchagingizda bo'ladimi, pejir ichkarida bo'ladimi, farqi yo'q. Bunday holat bezapasni rejim deyiladi. Ya'ni avtomobilga o'tirganingizdan keyin detski rejim ham deb aytiladi. Yosh bolalar bo'lsa, avtomobilni sentr zamogini o'z-o'zidan quliplab qo'yish funksiyasi bor. Agar bu funksiya sizga kerakmas bo'lsa, yoki avtomobilingizda pejiringiz qolib ketib, qiynalishni xohlamasangiz, bu funksiyadan chiqarib yuborishlik uchun mana bu ochadigan va bagaj ochadigan knopkani birdaniga bitta bosib qo'yib yuborishingiz kerak bo'ladi. Ana o'shanda mana shu holat, ya'ni mana tepada burchakda antenna, undan keyin muzika, ya'ni pejiringizga xabar kelganda ovozlar chiqarish holatini bildirib turadi va bu karnay, karnayning rasmi o'sha ovozli, ya'ni sirenasi bo'ladi, signalizatsiyani ana o'sha ishlayotganligini bildirib turadi. Bu yerda batareyka, ya'ni signalizatsiyani batareykasi kamaysa o'zi kamayib ko'rsatadi. Batareyka kamayganda goh-gohida sentr zamok ishlamaydi, ochmaydi va pejirdan zavod qila olmaysiz. O'shaning uchun batareykasiga ahamiyat berib yurasizlar. Qulup bo'lish kerak va motorni rasmi bo'ladi, bu zavod qilishni holati. Mana bu telefon mana bunda ko'rsatganda laboy datchik bo'ladi. Agar siz noqulay joyga qo'yib ketsangiz, u kimga xalaqit beradigan bo'lsa, mana shunga urib sizni telefon qilib chaqirsa bo'ladi. Shunaqa funksiyalari bor. Mana shu narsa turishi kerak. Mana men urdim, hozir mana signal mashinadan ovoz chiqmaydi, faqat men pejerga avtomobildan telefon bo'yapti degan Karkel degan yozuv chiqadi. O'shanda siz avtomobilingizga qarasangiz bo'ladi. 4-chi knopkani bosib qo'ysangiz, o'sha avtomobil yonida turgan odamga xabar boradi, ya'ni eshitdim yoki hozir xabar olaman degan narsani tushunsa bo'ladi. Pastida soat rasmi turibdi. Soatni bir to'la to'g'rilashni aytib o'tib ketamiz. 2 bilan 3, ya'ni eshik ochadigan va bagaj ochadigan knopkani ushlab turasiz. Ovoz chiqaradi. Ana birinchi knopkani mana uje vaqt kirdi. Soat necha bo'ldi? 12 soatlik rejim bo'ladi. Ana o'shanda to'g'ri olsak bo'ladi. Xo'p, 53 bo'lsa, mana 50 55 qilamizda va mana buni PM ga o'tkazamiz. Ya'ni hozir kunduz kuni hisoblanadi. O'shaning uchun kechqurun hisoblanadi. PM kechqurunni bildiradi. O'tib ketib qoldiga. Xo'p, tez aylantirib kelamiz. Ushlab tursangiz tez aylanadi. 5 6 7 8. Yana soatni 1 bilan soatni 2 bilan minutni to'g'rilaganingizdan keyin yana 2 bilan 3 ushlab tursangiz soat pejirni soati ham to'g'ri bo'ladi. E'tibor uchun rahmat. Barcha turdagi avtomobillarga inshaalloh signalizatsiyalar va oyna ko'taradigan davlatchiklarni o'rnatib berishga harakat qilamiz. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Lada Vesta Cross avtomobiliga signalizatsiya qo'yilganligi haqida gaplashdik. Bizning sahifamizdan uzoqlashmang.